Nechi pulda ona bu? Nechta olasiz? Hammasini olaman ona. Mayli. Nechi pul qilib berasiz? Nechta qopti o'zi? Hammasini olsam ketasizmi uyga? Ha? Ketaman, ha? Ketasizmi? Hammasini olaman. Ketasizmi? Nechta olasizmi? Ha, yeyishga olaman конечно. Uy maza qilib yeymiz-da buni. Mana Nechi pul bo'ladi hammasi? 10 ming berib. Yo'q, ne? Yo'q, Bering mana shuni, o'rib bering. O'rib bering bo'ldi. yo'q. To'xtang, oling, oling siz. O'rib bering. O'rib bering bo'ldi. O'rib bering. O'rib bering bo'ldi. Saat uyga keting, xo'pmi xola? Uyga ketaman. Bering mana shuni, solib bering. Ha, Sardor ochib turing, Sardor. Maza qilib yeymiz uyda buni, ona. Menga olsa beryapti. Mana qarang ona. Nurli ayol ekansiz. Mana duo qilib qo'ying. Bolalarimni duo qilib qo'ying bo'ldi. Amin. Topganiga Xudo baraka bersin. Amin. Umringiz uzoq bo'lsin. Allohu Yo'lingizdan Xudoni o'zi asrab, avaylab yursin. Amin. Amin.